Assalomu alaykum do'stlar, gruppadoshlar, yaxshimisizlar? Zota kompaniyani Topol M30 kilovatli kotelini ustanovka qilib ishlatib berdik do'stlar. Bu kotelimiz Namangan shahar Chortoq yo'li Istiqlol ko'chasiga ustanovka qilib o'rnatildi. Zakriti sistemada bo'ldi. Dux kontrollik gazovi kotellar bo'lgan o'zini. Endi biz shu gidrokollektor strelkasidan ko'mir o'tinga yonadigan universal kotyolimizda ustanovka qilib berdik. Gazovi kotyoli ham ishlaydi. Bu ham ishlaydigan qilib hammasini avariya holatlarini qilib berdik. Xo'p, biz ishimiz gidrokollektor strelkadan podacha obratkasini olib, rashbak qo'yib, grupa sirkulyatsionniylarni qo'ydik. Bu yerdan mana samodelni qilib kollektor qilgan ekan. Shu sistemasiga ulab berdik. Bide 6 metre kılıp özünü semnişini turbalardan kılıp unatıldı. Doğalası işleşler yakışı. Yarım saat oldu yapkanımızda. 45 gradis dayan yaptı. Toplu pol sistemi, radyatör sistemi. Bu 30 kilovatlı kat yolumuz 300 kvadrat metre istedi. Yani biz 250 kvadrat metreye koyuldu bu. 250 kvadrat metrede, başta 200 kvadratta toplu pol sistemi var. Hem radyatör sistemi var. Xo'p, xudo xolasa yonishlari yaxshi, ekonom rejimda ishlayapti. O'tin ustiga ko'mir tashlab oldik, mana yonishlari yaxshi. Xo'p, hozirgi kunda buni narxi 1400 dollar narxda. Hozirgi kunda bu topil em 1400 narxda 300 kvadrat metrli do'stlar. Xo'p, bu yerda 6 kilovat teni bor. Zavodskoy pult upravleniyalari bilan qo'yildi do'stlar. Avtomatik tentni o'chirib yoqib ishlaydi, samesni kotel bilan birlashtiradi. Shunday qilib ishlarimiz o'z nihoyasiga yetdik do'stlar. Kimgadir shunday kotellar kerak bo'lsa, bemalol Telegram silka, telefon raqamlarimizni qoldirib qo'yamiz do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib, zakaz qilsalaring bo'ladi, ma'lumot olsalaring bo'ladi. Xo'p. Mana bugungi kunda qo'yib, chislalarni qo'yib berdik do'stlar. Shunday garantiyalar bilan qilib ustanovka qilib berdik do'stlar. Mayli, omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.